assalomu alaykum az aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz kanalimga a'zo bo'lish esingizdan chiqmasin ya'ni mana shu yerdagi qizarib turgan подписаться tugmachasini bosib qo'ying va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar sizlar bilan doktor sabirov unda bugungi mavzuni boshlaylik bugungi mavzuyimiz tez homilador bo'lishning oltita qoidasi azizlar vaqtni cho'zmasdan boshladik azizlar mavzuni boshlamasdan oldin yarim daqiqa vaqtingizni men uchun mana shu video uchun ajratishingizni so'rab qolardim ya'ni mana shu video tagiga layk bosib kommentariyaga o'zingizni yashayotgan manzilingizni ya'ni shahringiz tumaningiz yoki davlatingiz yozib qoldirsangiz albatta xursand bo'lardim sababi meni qaysi davlatdan qaysi shahardan qaysi tumandan kuzatayotganlarni bilish uchun albatta bu komentariyalaringiz layklaringiz like bizni mana shu videomizni katta auditoriyaga chiqarishga yordam beradi albatta meni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddaman azizlar unda boshladik birinchi qoidamiz bu erkaklarda sog'lom va faol bo'lishi albatta buning uchun nima qilish kerak degan savol tug'iladi albatta birinchisi bu sog'lom hayot tarzi ikkinchisi hozir aytib o'tadigan narsalarimni jins aloqa qilishdan kamida ikki hafta oldin yo'qotishingiz to'xtatishingiz kerak bo'ladi ya'ni birinchisi bu o'troq hayot tarzini yo'qotish kerak ya'ni kamaytirish kerak ko'p o'tirib qolmang ya'ni bu degani sizda ko'p o'troq tar hayot tarzi bo'layotgan bo'lsa sizda kichik tos a'zolari organlarining qon aylanishi buziladi va ko'rinib turadiki qon aylanishi buziladigan bo'lsa smi ishlab chiqarilishi va faolligi kamayadi shuning uchun o'traq hayot tarzini kamaytiring keyingisi bu albatta ichish va chekish ichish va chekish e, nafaqat smerntzoidlarning faolligini kamaytiradi balki smertozoidlarning patologik e, turlarini oshirib yuboradi shuning uchun bularni ham o'zingizni ratsioningizdan ya'ni o'zingizni hayotingizdan chiqarib tashlang keyingisi albatta keyingisi moyaklarni qizib ketishdan oldini oling ya'ni qachon qizib ketadi issiq banyalarda va issiq dushlarda shuning uchun banyani esingizdan chiqaring vaqtinchalik bo'lsa ham lekin banyalarni foydasidan zarari ko'p sizni moyakingiz qizib ketadigan bo'lsa smortlarni ishlab chiqarishi buziladi shuning uchun ham bizni organizmimiz shunday tuzilganki moyaklarimiz organizmdan ya'ni tanamizdan tashqarida joylashgan va buning sababi ham odam organizmida muyaklarning gradusi past ya'ni odamda o'ttiz oltiu olti bo'ladigan bo'lsa ularda ikki uch gradus e, past bo'ladi sperazoidlarning ishlab chiqarishi yaxshi bo'lishi uchun keyingisi bu a'zizlar e, sizning ovqat ratsioningizdan achchiq sho'r narsalarni ham chiqarib tashlang keyingisi eng keraklaridan biri bu stress depressiya uyqusizlik va surunkali charchoqni ham kamaytiring vaqtida uxlang stressga tushmang kam tushing depressiyaga ham tushmang albatta нервит e, qilishni kamaytiring bu sizga ijobiy emas salbiy ta'sir qiladi albatta bu aytib o'tganlarim hammasi birinchi qoida edi endi ikkinchi qoidaga o'tamiz ikkinchi qoidamiz bu azizlar haftasiga o'rtacha uch to'rt marta jinsiy aloqa bilan shug'ullanib turing bu degani siz jinsiy aloqa bilan uch to'rt martadan ko'p shug'ullansangiz ya'ni besh olti marta kuniga bir martadan shug'ullansangiz homilador qilish paytida bu sizni smertozoidlarngizni kamli sonini kamaytirishga va homilador bo'lishni foizini kamaytirishga olib keladi aksincha haftasiga uch to'rt martadan kam shug'ullanadigan bo'lsangiz sizni spermatozoidlaringiz quyuqlashib qoladi va bu ham spirotzoidlarni harakatchanligini kamaytiradi va homilador bo'lishni ham kamaytiradi shuning uchun o'rtacha haftasiga uch to'rt marta jins aloqa bilan shug'ullanib turing uchinchi qoidamiz bu jins aloqadan keyin aniqrog'i spermatozoidingiz ya'ni sizning spermangiz ayolning ichiga tushgandan keyin ayolingiz 15-20 daqiqa qorni bilan yotishi kerak bo'ladi sababi spermatozoid ko'p miqdorda tuxum hujayrasi turgan joyga borishi uchun chiqib ketmasligi uchun spermatozoidlar orqaga. endi 4 qoidamiz 4 qoidamiz bu albatta alyatsya kunini aniqlash avlyasya kunini qanday aniqlashingiz mumkin bu haqida azizlar video chiqarganman

bo'lishi albatta bu spirntzolari harakatchanligini kamaytiradi shuning uchun aziz ayollar homiladorlikni mo'ljallagan bo'lsangiz albatta homilador bo'lishdan oldin sizda hech qanday yallig'lanish kasalliklari bo'lmasligi kerak ya'ni jinchi a'zo organlarida shuning uchun ginekologga uchrab buni davolashingiz kerak bo'ladi oltinchi qoidamiz bu eng keraklardan biri albatta siz homiladorlik haqida har kuni o'ylayvermang bu sizga psixologik blokga olib kelishi mumkin shuning uchun albatta bu xudo tomonidan beriladigan narsa albatta siz sog' salomat bo'lsangiz albatta homilador bo'lasiz shuning uchun homiladorlik haqida har kuni o'ylayverib o'zingizni наgрузкkaga tushiravermang azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman sizlar bilan doktor sobirov bo'ldi azizlar meni qo'llab quvvatlash uchun mana shu video tagiga layk like bosib kommentariyaga o'zfikringizni yozib qoldirsangiz albatta xursand bo'lardim